Assalomu alaykum, aziz poytaxtimiz aholisi va uning mehmonlari. Men Elbek Shukurov, yaqindagina Toshkent shahar hokimining ijtimoiy masalalar bo'yicha hokim o'rinbosari lavozimiga kirishdim. Shu bilan birga bizning jamoamiz bugun ijtimoiy tarmoqlarda muhokama qilayotgan muhim muammolardan muammolarning yechimiga ham o'z faoliyatini qaratgan. Ulardan birini agar aytib o'tadigan bo'lsak, daraxtlarning noqonuniy kesilishiga ham ahamiyat berib o'tmoqdamiz. Va sizni ishontirib aytmoqchimanki, bugun Toshkent shahar hokimi ushbu masalani bevosita o'z nazoratiga olgan, masalaning yechimiga qaratilgan ma'lum bir qadamlar qo'yildi va uning huquqiy asoslari yaratilmoqda. Lekin o'ylaymanki, har bir fuqaro ushbu muammolarning yechimida ham o'zining bevosita ishtiroki bilan ishtirok etishi mumkin bo'ladi. O'ylaymanki, qisqa muddatda mazkur sahifada biz loyiha e'lon qilib, mazkur loyihada biz nafaqat endilikda daraxtlarning noqonuniy kesilishini oldini olish, balki ularni yanada ko'paytirish, ularni yangi daraxtlarni ekishga ham ahamiyat qaratamiz. Va Toshkent shahar hokimligi tomonidan mazkur aksiyada ma'lum bir hududlar belgilangan holda, daraxtlarni taqdim etgan holda har bir fuqaro ushbu o'zining daraxtini ekish imkoniyatiga ega bo'ladi. Kelajakda biz Toshkent shahar hokimligi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar bilan sizlarga doimiy axborot berib o'tamiz. Qolaversa, sizlarni qiynayotgan masalalarga ham javob beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.